Ассаламу алейкум, достор. Фотообой so'raganlarga фотообой 5 стик, стик siz. Сплошной. Manaqasiga 4 metr, uzuniga 100 metrga to'g'ri qilib beraveradi. Biz o'zi подписчик larimizga yengilroq. Sizlar suratini tanlasanglar bo'ldi. Google'ga фотообой deb yozsanglar chiqib keladi. Suratini tashlab qo'ysanglar bo'ldi, do'stlar. Keyin travertin so'raganlar. Mana карта мира degani mana. Ko'rdingizmi? Mana. Bemalol yuvorasizlar buni mana. Mana karcher qilib olasizlar. Mana yuvorasizlar. Цоколь ni ham yuvorasizlar mana. Mana. Ko'rdingizmi, do'stlar? Travertin so'raganlarga, фотообой so'raganlarga video qilib qo'ydim. Mayli, tinch bo'lg'ila, do'stlar. Kanalimizga kirsanglar, qattalib qo'yg'ila.